Bormi? Olmaganlar bormi? Mana o'yda. Bor. Yana bormi olmaganlar? Kelmaganlar ham bormi? Yo'q, bosar soni narsa. Kimda yo'q yana? Yana kimda yo'q? Hoji bor. Yana kimda yo'q? Yana kimga? Sizlargami yo'llar? Mana Beshardan kelgan hoji bobo, hojonalarimiz inshaalloh Rojahiy masjidida ziyofatdalar. Alloh bu ziyofatlarni o'zi qabul aylasin, qilingan ehsonlarni dargohida qabul aylab, har ikki dunyo saodati bo'lsa manfaatli qilsin.